Alloh bir bandasi tavba qilganda shunaqa xursand bo'ladiki, qanday xursand bo'ladi? Rasul aytibdilar, sizlardan bir kishi safarga chiqdi. Tuyasini ustiga hamma ozuqasi, suvi, hamma tadorigini yuklab olgan. Sahroda ketayotganda tuyasi qochib ketdi. Quvdi, yetolmadi. Hech narsa yo'q. Sahroda o'rtasida. Endi nimani kutish qoldi xolos? O'lishini. Hali odam o'tirdi, uxlab qoldi. Uyg'onsa tuyasi ustida turibdi. Shart turib ushlaydi tuyani. Buni xursandchiligi qanaqa bo'ladi? Alloh bandasi tavba qilganda shu qadar xursand bo'ladiki, sizlardan biringizning minib turgan tuyasi cho'l yerda qo'lidan chiqib qolsa, taomi va ichimligi tuyasida bo'lsa, u kishi tuyasidan umidini uzib, daraxt soyasida yotganida qarasaki tuyasi oldida turgan bo'lsa,